Ko'z uchun antibiotiklar ko'pincha bakterial virusli yoki boshqa ikkilamchi infeksiya tushganda operatsiyadan keyingi holatlarda beriladi. Agarda profilaktika maqsadida bo'lganda 2,5-3 soat oralig'ida, lekin bakteriya tushgan holatda har 1,5 soatda beriladi. Ko'z yoshi doimiy ishlab chiqarilganligi uchun ko'zdagi antibiotiklar ko'z yoshi bilan yuvilib chiqib ketadi. Shu sababli orasi 1,5 soatdan kam bo'lmagan holda beriladi. Ko'z tomchilari foydalanilganda o'zi berilgan vaqtda, muddatda, ya'ni kunini aniq qilib tomizishni tavsiya qilamiz. Antibakterial tomchilarni o'zi shifokor maqsadisiz yoki mustaqil ravishda foydalanish ko'zda antibiotikka rezistentlikni oshirishiga va keyinchalik kasal bo'lgan vaqtda antibiotiklarning ta'sir qilmasligi uchun olib kelishi mumkin. Shuning uchun tavsiyasiz tomizish taqiqlanadi. Savollaringiz bo'lsa yozib qoldiring, direktdan yozing yoki dorilarni o'zidan o'zi aptekadan shundoq so'rab oluvchi do'stlaringizga, tanishlaringizga yuborsangiz, ular uchun ham manfaatli bo'ladi deb o'ylayman. Mani blogimni ham kuzatishda davom etsanglar xursand bo'laman.